Sayyot.com. Мин соминг болса Ахмат байга берип койса, ээ, биятасан. İşte arabada yürüyenler, ikide de maşına mı aldım? Ötü hemen aldanıp küyüp başlayınca, ötü hemen bilişken. Onsam su koy bakıp, oturamayayım ama üyde. Malam kalmadı, kulam kalmadı. Bunga yakınlaşış gerek ama bu palakat masa tutuyor. Bu storlik ekiverdi. Ortadaki yol yoluyunu bilerdim. Ona mı koyup yapıramayın, leken onunla tanımayın. Patta patta artistler, patta lavazımdaki adamlar da yetişerdi. Nega endi Ahmad Bayr hech kim ushlamadi? Shu paytgacha. 2 marta, 3 marta sezdim, hokim bo'ldi deb gaplashgan. Tupik kirib qoldim. Keyin chiqib keta olmadim, orqaga yo'l-yo'lini bilardim. Bunigini bunga mashina qilib kirib ketganman. Men to'g'risini aytaman. Bu odamni ko'pchilik Ahmad Boy deb tanigan. Lekin u boy deb atashga munosibmikan? O'tkazilgan tezkor tadbir davomida Tursunboyev Ahmadjon va uning yaqin qarindoshlarining uy joylari va ularga qarashli korxonalarda 13 milliard 139 million so'm va 12 million dollardan ortiq mablag' mavjudligi aniqlangan. Xo'sh, Ahmadga pul bergan yoki undan pul olgan odamlar soni bir necha 10 mingga yetgan ekan, buning ortida nima yotibdi? Bugungi jurnalistik surishtiruvimizda shu kabi savollarga oydinlik kiritmoqchimiz. Ko'pchilikning e'tiborini tortgan mazkur voqea bundan 4-5 yil oldin boshlangan. O'shanda chinozliklar orasida Olmazor qo'rg'onida yashaydigan Ahmad odamlardan pul, qoramol, avtomashinalarni bir yilda 2 barobar qilib qaytarish sharti bilan qabul qilayotgan emish degan gap tarqaladi. Nahotki, hech qanday mehnatsiz 1 so'mni 2 so'm qilish mumkin bo'lsa. Ammo aholining ishonchiga kirishga qaratilgan urinishlar zoya ketmadi. Va oson yo'l bilan boyib ketishni istaganlar birin-ketin Ahmadning eshigini qoqib kela boshladi. Men Berdiyev Abdunosov Sirdaryodanman. Shu endi odamlarning gapini eshitib, shu xalqdan eshitib keldim. 1750 dollar topshirdim. 1750 dollar, 4320 dollar qilib beraman degan. Gap so'zlar tarqalib, u ish mahallamizga ham kirib keldi. Masalan, meni oilamni ham chetlab o'tgani yo'q. Bergan puli yoki molini 2 barobar qilib qaytarib ola boshlagan mijozlar yangi mijozlarni boshlab keladi. Ayni paytda aholi orasida Ahmad haqida saxovatpesha, bir so'zli, odamoxun degan tasavvur mustahkam shakllana boshlaydi. Dadam otlari bordi, uni boqishga sharoit yo'q. Shuning uchun dadam ularga topshirganda o'zlari kelgan Ahmad aka uyga kelib baholab olib ketdim. Endi xalq orasida hamma ishongan, o'shaning orqasida shuncha yaxshi ishlar qilyapti degan uchun ishonganda qaraylar. Ahmadning faoliyati ayniqsa 2015-yilning oxirlariga kelib juda kengayib ketadi. Bu paytga kelib Ahmadning atrofida qonunchilikdan uncha-muncha xabardor odamlar maslahatchi sifatida paydo bo'lgan edi. Ularning yo'l-yo'rig'i bilan Tursunboyev o'zining faoliyatini huquqiy jihatdan asoslaydigan biror tuzilmaga asos solishga kirishadi va 2016-yil 12 yanvarda Chinoz avtohamkor mas'uliyati cheklangan jamiyati hamda Chinoz halol chorva fermer xo'jaligini tashkil qiladi. Davlat ro'yxatidan o'tgan ikki mas'uliyati cheklangan jamiyatga ko'p yillar nufuzli idoralarda ishlab kelgan mutaxassislar jalb qilinadi. Shu vaqtgacha Chinoz tumani hokimiyatida hokim yordamchisi bo'lib ishladimda 5 oy bo'ldi. Hozir betta ijrochi direktor vazifasida ishlab kelyapman. Chinoz avtohamkor transmashinalar cheklangan jamiyatda. Mujoz kelardi, mana shu avtomobilni sotishga yordam beringlar deb. Korxonani dilerlari bor edi. Ular unga klient topib berardi. Keyin u firmani ochgan sababi nalogni to'lash uchun. Ko'rsatish uchun shu men nalog to'layapman deish uchun. Nalog uchun ochilgan firma bu. Bu firmadan misol uchun Ahmadboy foyda ham ko'rmagan. Boshqa faoliyati firmadan 100 barobar ko'p foyda olib kelar. Masalaning yana bir jihati shundaki, Chinoz avtohamkor mas'uliyati cheklangan jamiyati ish boshlagandan keyin ommo o'rtasida Ahmad Tursunboyevga bo'lgan ishonch yanada ortib ketadi. Mazkur korxona Ahmadning qonuniy ish yuritayotganini isbotlaydigan bir dastakka aylanadi. Avval pul va qimmatbaho buyumlarni og'zaki ravishda kelishib qabul qilib kelgan Ahmad endi shunday muhit yaratadiki, bu yerga kelgan mijoz o'zini bankka omonat qo'yishga kelgandek his qiladi. Eshik oldida 4-5 nafar qorovul, har tomonda kuzatuv kamerasi, hujjat orqali ichkariga kiritilishi, ichkarida esa banklarda bo'lgani kabi turna qator kassalarning ishlab turishi kabi sahnalar kelgan kishida hech qanday shubha qoldirmaydi.
haqiqiy xodim kim, tashqaridan kelayotgan fuqarolar kimligini bilish uchun deyishdi. Biz o'shalarga shunaqa guvohnoma yasagandik. Xodimlarimizga, hammaga. 3 kişi var eşin teyit durardı, darvazaya kalırdı bittemiz, 2 adam çıkardı, 500-600 adam kırıp çıkardı. Ahmet Eken'e misal için narsa topşırgan gelirdi, firma gelmezdi. Ahmet'e mal ya ki pul belgelerinin tez arada bayıp ketiyotgani başka adamlarını ham vasvasaga soladı. Vaziyat şu derecege barıp yetedi ki, onlab adamlar pul topşırış üçün Ahmet'nin ofisi aldı da, 1-2 günlab navbat kutishadi. Olib kelingan narsa xoh u avtomashina bo'lsin, xoh chorva mollari bo'lsin, pulga chaqiladi va daftarga yozib qo'yiladi. Keyin esa abonentning qo'liga bir parcha qog'oz tutqaziladi. Daftar bo'ladi, o'chirtki yoziladi, o'sha o'chirtkidagi shaxslarni birma-bir kirgizardik. Bir kunda 150 ta, 100 ta odam, 300 ta odam, har xilcha. Avval barcha ishlarini o'zi bajarib kelgan Ahmad, endi vazifalarini o'ziga xayr-xoh bo'lgan Brixson ta'ma evaziga punjiga kirgan shotirlarga taqsimlab beradi. Masalan, mijozlar olib kelgan avtomashinalarni baholash va uni bozorga olib chiqib sotish ishlarini jiyani Sherzod Dusanovga topshiradi. Ko'chadan xalq mashinasini olib kelinsa, o'shani atsinga qilib, registratsiya qilib, shartnoma bilan Sergeli bozoriga yuborar edim. Kuniga har xil 4 ta, 5 ta, 10 ta, 15 ta o'ziga qarab kelinaveradi. Sergelidan Lacetti Nexia'larni sotaman. Maşinanı bittin, cönetalı, ilgileri abar veredim maşinanı. Tek pasfurt top, yazı oladı, lazikin. Sot dedi, maşin için arttın, sot hemen. İlgesi geledi, akvamutu veredim. Pulunu alıp git, bitki, yazıdı. Paramalını narhlatıp, pulunu iki kısa kılıp alış payıda bölgeler ise Çinoz ve Yangiyo'l bazarlarda dallallik bilen şugullanıp gelgen Yunus Ali Jo'rayevga uchrashishlari lazım idi. Ahmet Bey çakırı olup, mallarım sat dur Yunus, bana har bir sotgan molni boshiga sen 50 mingdan pul senga ajratib beraman degan. Odamlar o'zlari kelib murojaat qiladi. Molni borib ko'riladi. 3 millionlik mol bo'lsa 6 millionga olinadi mol. Egasi rozi bo'lsa hammasi yozib ketadi. Men roziman, shu bergan molim men roziman deb yozib ketadi. Aslida Yunus Ali ham Ahmadga shogird tushib 1-2 bo'lganlardi. Mol bozorida dallol bo'lib o'rta miyona hayot kechirayotgan yigitning 1-2 yil ichida dang'illama hovli qurib, yangi avtomashinalar olib to'kin hayot kechirgani osmondan tushgan baxt emasligi kunday ravshan. Ahmad katta miqdorda pul aylanayotgan joyga begonalarni yaqinlashtirib bo'lmasligini yaxshi anglagan va shu bois atrofiga ishonchli odamlarni jamlashga harakat qilgan. Ya'ni mas'ul vazifalarni yaqin qarindoshlarga ishonib topshiradi. Masalan, o'zining kuyovi Olmos Qo'shqorov barcha hisob-kitob ishlarini yuritishga javobgar sanaladi. Naqd pullarni qabul qilish va oylik foizlarni olib ketishga kelgan abonentlarga kelishilgan miqdordagi pulni berish va qayd qilib borish ishlari aynan Olmos Qo'shqorovning zimmasida bo'ldi. Bir so'z bilan aytganda, u Ahmadning o'ng qo'li hisoblangan. Asosan odamlar vaqtida kelib pulni so'raydi, qancha yozilgan bo'lsa, men shuni ikki barobar qilib to'lab yuboraman. Kassalarda ishlayotgan xodimlar ham Ahmad Tursunboyevning aka-ukalarining farzandlari va yaqin qarindoshlari bo'lgan. Men ishonchli odamlar, sen yo'q deb to'xtatak, hammasi o'zining jiyanlari, mendan yaqinlar. Yozishni bilganimizdan keyin shu kollejda o'qib biroz aniq yozish qarib taniganimizga o'shitgani o'qib qo'yishgani. Men o'zim bir kunda yozib oladigan bo'lsam, 70 tagacha ham shunday yozardim. Asosiy ishim odamlarga pul tarqatardim. Shunda chekni ochib, o'sha chekdan daftarda qayerda joylashganligini topib, tarqatganman odamlarga. Tog'am yomon yo'lga boshlamas deb shu aytgan ishlarini qilib yurganman shu. Ahmad va uning sheriklari mijozlarni qiziqtirish uchun yangi usullarni qo'llagan. Masalan, mijoz topib kelgan vositachiga suyunchi puli joriy qilinib, kirim qilingan mablag' miqdoriga qarab pul mukofoti joriy qilinadi. Asosiy asosan shu eng ko'p olib keladigan o'z pastayanni ko'ras, bir kunda 5-10 mart kirib chiqishadi. Suyunchisi borligi uchun ko'p ular o'rgangan edi shu narsaga. Ko'chadagi bolalar. Bir qarashda hammasi risoladagidek. Mijozlar pullarni o'z vaqtida olyapti, hamma bir-biridan rozi, ariza yoki shikoyatlar yo'q. Lekin buning oxirichi. Nahotki hech qanday mehnatsiz bir so'mni 2 so'm qilish mumkin bo'lsa. Shubhasiz Ahmadning mana bu gapidan so'ng unga pul yoki boshqa boyliklarni bergan odamlarning xafsalasi bir bo'ladi. Bunikini bunga mashina qilib kirib ketganman. To'g'risi endi bankrotga uchradim. Pul yetkazib bera olmadim.
Hiv 8-8-8 maşına kılıp kupayıp gitti. Yani hazır derli Mehmet kança adamın gibi bilmiyor ki. Hoş, Ahmet'nin bu biznesi aslında nimaydı? Mutaxassislarning yakdil aytishicha, bu iqtisod ilmida moliyaviy piramida deb ataladi. Bitta narsaga e'tibor berish kerak, moliyaviy piramidalar agar yangi mijozlar jalb qilishdan to'xtasa, bu faoliyat tanazzulga yuz tutadi. Nima uchun? Sababi bunda qo'shimcha mijozlarning kiritayotgan mablag'isiz va'da qilingan pullarni berish imkoni yo'q. Masalan, har qanday tadbirkor 50% yoki 100% yillik yoki oylik daromadlarini bera olmaydi. Bunaqa narsani o'zi yo'q tushunchasi. Moliyaviy piramidalarda nima asosiy maqsad? Unda yangi mijoz o'sha likvid mablag', ya'ni pulni o'zi olib kelib beradi. Dunyoda bu kabi qanchalik tez ko'tarilsa, shuncha tez qulaydigan piramidalar shaklidagi turli xil firibgarliklar tez-tez uchrab turadi. Dünyadaki maliyevi piramidalar haqida malumot. Rossiyalik Sergey Mavrodi tashkil etgan MMM aksiyadorlik jamiyati 1989 yildan 1994 yil 1 fevralgacha davom etadi. Ma'lumotlarga qaraganda 15 millionga yaqin omonatchi bu piramidaning shakllanishida ishtirok etgan. Faqatgina Moskvaning o'zida kuniga 50 million AQSh dollari ishlab topgan. Qo'lga olingan kuni Mavrodining ofisidan 49.9 milliard rubl naqd pul topilib, davlat ixtiyoriga musodara qilingan. Pokistonlik Said Siptul Hasan Shoh 2005 yilda qo'ni-qo'shnisiga fond bozorida aksiyalar sotishda foyda keltiradigan dasturga egaligini aytadi. Unga ishongan 10ga yaqin qo'shnisi dastlabki omonatchiga aylanadi. Shoh omonatchilarga ilk foydasini berganida unga murojaat qiladiganlar soni geometrik progressiyada o'sib ketadi. Bor yo'g'i yarim yil ichida 300 mingga yaqin odamdan 1 milliard dollar to'playdi. Hatto omonatchilar uni mahalliy tuman hokimi etib saylamoqchi bo'ladi. Biroq tez orada uning firibgarligi oshkor bo'lib qo'lga olinadi. 1999 yilda xitoylik biznesmen Van Fen g'aroyib moliyaviy piramidani o'ylab topadi. Gap shundaki, istagan odam 1.5 ming AQSh dollari berib, bir quti o'ziga xos chumolilarni qo'lga kiritar. Kompaniya esa buning evaziga omonatchiga yillik 32% daromad topshirardi. 2 yil ichida 2 milliard dollar yig'iladi. Van Fen hatto eng nufuzli davlat mukofotlaridan biri, Xitoyning eng yaxshi 100 tadbirkori nomiga sazovor bo'ladi. Biroq tez orada piramidasi barbod bo'lgach, o'lim jazosiga hukm etiladi. E'tibor qarating, dunyoning rivojlangan davlatlari, Xitoy, Birlashgan Arab Amirliklari va Qatar kabi davlatlarda moliyaviy piramidalarni tashkil qilgan fuqarolarga nisbatan eng oliy jazo, ya'ni o'lim jazosi belgilanadi. Sababi, fuqarolar zarar ko'radi, buning natijasida esa davlat ham, jamiyat ham zarar ko'radi. Savol tug'ilishi tabiiy. Nega bu kabi moliyaviy piramidalar deyarli barcha mamlakatlar hayotida tez-tez uchrab turadi? Buning sababi yagona. Tabiatan nafs ovorasi yoki tezda boyib ketish xayoli bilan yuradigan odamlar hamisha hamma joyda bo'lgan va ularning ana shu xom xayoli odatda firibgarliklarning tegirmoniga suv quyadi. Ularning hiylalariga oson ilinadi. Ahmadning firibgarligi misolida ham buni yaqqol ko'rish mumkin. Axir xalqona qilib aytganda Ahmadning pul zavodi bormi? Yoki u bitmas tugamas kon egasimidiki, bir so'mingni 2 so'm qilib qaytarib saxovat ko'rsatsa. 10 ta zavod bo'lsa ham uni yetkazib bera olmaydi. Masalan, 10 ta zavodi bor odam ham uni epla olmaydi buni. Men uni to'g'risini aytaman, chunki men yashirmayman. Men kirib qolganman bu o'yinga. Kirib qolib chiqa olmaganman. Yana bir aqlga sig'maydigan holat bor. Ajablanarli tomoni shundaki, pul, qora mol yoki avtomashinasini xatlab berayotgan shaxs o'z qo'li bilan mana bu mazmundagi tushuntirish xatini yozib bergan. Tushuntirish xati. Men Burxonov Burxon 1999 yil 1 yanvarda Jizzax viloyati Mirzacho'l tumanida tug'ilganman. Tushuntirish xatimning mazmuni shundan iboratki, men va ota-onam yoki turmush o'rtog'im o'z xohishimiz bilan Chinos avtohamkor mas'uliyati cheklangan jamiyatiga 15 ming AQSh dollarimni yoki Lacetti avtomashinamni 12 oy davomida oyma-oy bo'lib olishga berdim. Ushbu bergan mashinam yoki pulimni berayotganimda hech kimdan hech qanday e'tirozim yo'qligini o'z zimmamga olaman va ilova qilib pasportimdan bitta nusxa berdim.
Ushbu tushuntirish xatimni o'z qo'lim va o'z so'zim bilan yozdim. Ogohlantirish xati. Chinoz avtohamkor mas'uliyat cheklangan jamiyat rahbariga biron kor hol bo'lib qolsa, shuni tushungan holda hech kimga e'tiroz bildira olmaysiz. Shuni inobatga olganda, tavakkalchilikka qo'l urganingizni esdan chiqarmasligingizni so'raymiz. Savodsizlarcha yozilgan bu matnga imzo chekish qopqonga boshini tiqish bilan barobar emasmi? Shu tariqa million-million pullarni topshirib ketish qanchalar mantiqsiz, aqlsiz ish hisoblanmasin. Bu ishlar amalda yuz berganini mana shu qog'ozlar, daftarlar so'zlab turibdi. Bu yerda hamma aldanib kuyib qolishdan ziyoda hammasi bilishgan. Yo bo'ladi yo yo'qdi. Ularsa hammasi o'zlari bilib turib yerishgan odam. O'tirgan joyimda qiziqib so'raganman-da. Endi bu yo xudodan degan. Bo'lib ketsa mana mazza qilib ro'nasini ko'ramiz degan. Bo'lmay qolsa yo'q deyishgan. Ba'zida shunaqangi savollar berardiki menga pul olayotganda hali yaxshimi? Ishlar yaxshimi? Yana pul topshirsak bo'ladimi? Mana shunday narsa bo'lishini deyarli barcha aholi bilgan. Tavakkal risk deb ko'plar shunaqa deganda. Tiklarda ham so'radi ham. Mana o'zimga tegishli bo'lganlar so'radi. Men aytdimki, bunga yaqinlashish kerak emas, bu palakat narsa-ku bu. Endi bu 100% degani, menimcha bu endi bu qandaydir bu nopokroq joylari bo'lsa kerak bu narsani. Bu 100% qaytarib berish mumkin emas deb bilganimni o'zimga tegishli bo'lgan o'rtoqlarga, so'raganlarga aytganman. Nafs domiga ilingan bu kimsalar nahotki bu ishning oxiri nima bilan yakun topadi degan savolni o'ylab ko'rmagan. Dinimizda halol va haromni farqlash musulmon kishining asosiy burchi ekani ta'kidlanadi. Sudxo'rlik esa bu dunyoda ham, bu dunyoda ham insonni saodatga yetaklamaydigan, aksincha uning zavolga yuz tutishiga sabab bo'ladigan amallar sirasiga kiritilgan. Bu hech qanday mehnatsiz pulni berib, uni ko'paytirib olish bu sudxo'rlikka kiradi. Chunki bu yerda pulni qanday qilib ko'paytiryapti? Uni uslubini hech e'lon qilmayapti. Qur'oni Karimda juda qattiq aytilgan. Bu sudxo'rlikdan qaytinglar, agar qaytmasalaringiz Alloh bilan uni payg'ambariga urush e'lon qilinglar degan. Bu hech qaysi boshqa gunohlarga bunchalik qattiq jazo etilmaganda mana shu narsani musulmon mu'minlarimiz esdan chiqarmasliklari kerak. Qars ikki qo'ldan chiqadi degan naql naqadar hayotiy ekanini ushbu firibgarlik misolida yaqqol ko'rish mumkin. Ya'ni Ahmad ba'zi odamlarning nafsi aqlidan ustunligi, laqmaligidan unumli foydalangan xolos. Bilaman bu sudxo'rlikka kiradi. U baribir bu dunyoda nima qilganman, narigi dunyoga baribir javob berish kerak-ku, to'g'rimi? Odamlar beryapti, ahmoqmi, biz dokument, biz nicho olyapti ekan, yana aytyapti ekan, men o'lib ketsam, bola chaqamga davo qilmaysizlar. O'zim tirik bo'lsa, pullarni olib turasizlar, deyapti ekan. Voy, odamlar nimaga beryapti ekan deb 3-4 yil men shunaqa deb o'zimcha odamlarni ahmoqqa sanab yurdim. Qarasam, ishchagarbada yurganlar ikkitadan mashina minib oldi, masalan-da shu Ahmad bayni orqasida. Kapalakda uyda turganlar dang'irlatib uy solib oldi. Keyin biz ham meni narsi qurg'ir bola deydimi? Shunga biz ham bir berib ko'raylik, bir marta beraylik deb beruvdik. Oxiri nima qoldi? Mol ham qolmadi, pul ham qolmadi. Bitta sigirim pulimi, ellikta qo'yimi, qo'zil qo'yda endi. Hammasini sotib olib beruvdimda. Qo'yimning hammasi 16 million 500 ming bo'ldi. Onsam shu qo'y boqib o'tira olmaymanmi uyda? Ellikta qo'yim bor ekan, 20tasini sotsam bir to'y qilardim masalan. Ahmad Tursunboyev qurayotgan piramidaning tezkorlik bilan o'sib borishining sabablaridan yana biri uning joylarida filiallar ochishi bilan bog'liq. Ana shundaylardan biri uning ishonchini oqlab, mehru muhabbatiga sazovor bo'lgan Quvonchbek Abdulqosimovdir. Quvonchbek Abdulqosimov Chinoz tumanidagi Sutbuloq mahallasida aholidan naqd pul, avtomashina, chorva mollari, qimmatbaho buyumlarni qabul qilib, Ahmad Tursunboyevga yetkazib berish bilan shug'ullanadi. Ammo bu munosabatlar xayrli yakun topmaydi. Boysa aholidan katta miqdorda pul qabul qila boshlagan yangi boy o'z hojasiga sadoqatsizlik qiladi. Oxir-oqibat shu darajaga borib yetadiki, Quvonchbek Abdulqosimov o'zi mustaqil ish yuritib yiqqan pullarini Ahmad Tursunboyevning kassalariga kirim qilmaydi. O'rtada kuchli ziddiyat paydo bo'ladi.
Sadoqatli shogirdning itoatsizligidan pand yegan ustoz uni imkon qadar tezroq o'yindan chiqarish payiga tushadi. Unga avvaldan topshirmay kelayotgan 738 000 yaxshi dollarni qaytarib berish shartini qo'yadi. Quvonchbek Abulqosimov bu talabni bajarmaganidan so'ng uning ustidan huquq tartibot organlariga shikoyat arizasi kiritadi. Mana shu yerga kelganda moliyaviy piramidaning asosiga zil ketganini fahmlash qiyin emas. O'zaro murosasizliklar nish urayotgan paytda Quvonchbek Abulqosimovning va'dasiga ishongan odamlar Ahmad Tursunboyevdan pullarini so'rab da'vo qilishadi. Tergov surishtiruvi davomida Chinoz tumanida Ahmad Tursunboyevdan tashqari yana bir necha fuqaro ikki barobar qilib qaytarish va'dasi bilan aholidan avtomashina, pul, qora mol va boshqa moddiy boyliklarni kafolatsiz og'zaki ravishda kelishib qabul qilib kelgani ma'lum bo'ldi. Ana shulardan biri Nuriddin Abulg'oziyevdir. Nuriddin Abulg'oziyev noqonuniy yo'l bilan orttirgan boyliklari hisobiga Yangiyo'l shahrida joylashgan 140-chi ko'p qavatli uyning 1-chi qavatini to'liq sotib oladi va u yerda fitness klub qurish ishlarini boshlab yuboradi. Unga tegishli bo'lgan avtomobillar turar joyidan esa aholidan qabul qilingan 62 ta turli rusumdagi avtomobillar borligi aniqlangan. Ahmad Tursunboyev huquq tartibot organlari tomonidan qo'lga olinganidan keyin tahlikaga tushib qolgan Nuriddinning abonentlari pullarini da'vo qilib, uning ofisiga borishadi. Hammaga bir varakayga pulni qaytarish imkonsizligi ma'lum bo'lib qolganidan keyin o'rtada ziddiyat yuzaga keladi va aholi uning chorva mollari saqlanadigan fermasidan duch kelgan qora molni yetaklab olib ketadi. 2016 yil 17 iyun kuni Nuriddin Abulg'oziyev tezkor tadbir davomida qo'lga olindi. Hozirda qidiruvda bo'lgan 1984 yilda Chinoz tumanida tug'ilgan Mirza Murod Yunusaliyev ham 2015 yilga qadar Ahmadning yugurdaklaridan bo'lgan va xalq orasida xuddi ustozi kabi Murodboy nomini oladi. Unga tegishli bo'lgan avtomobil turar joylarida aholidan ikki hissa qaytarish va'dasi bilan olingandan ortiq turli rusumdagi avtomobillar borligi aniqlandi. Mirza Murod Yunusaliyev ikki ham tavog'ining qismatidan voqif bo'lganidan so'ng xorijga qochib ketadi. Hozirda unga nisbatan qidiruv e'lon qilinib, jinoyat kodeksining bir nechta moddalari bo'yicha ayblov e'lon qilingan. Shunda Ahmad Tursunboyev faoliyatini yana bir jihatiga e'tibor qaratish lozim. Shuncha ishni tayinli bilimga ega bo'lmagan, esini tanigandan beri qassobchilik bilan shug'ullanib kelgan odamning bir o'zi qilishi biroz haqiqatdan uzoqroq masala. Ahmadning yonida firibgarlikning turfa nayranglarini yaxshi o'zlashtirgan hammaslaklari turli yo'l-yo'riq ko'rsatib turgani ayni haqiqat. Ana shunday kimsalardan biri sobiq militsiya xodimi Tohir Mustafaqulovdir. Tohir aka degan militsiyadan chiqqan o'sha kishi, u postoyan oldida yuradigan maslahatchisi edi. U ham yurist bo'lsa kerak, militsiyada ishlagan yurist. Ichki ishlar vazirligida alohida militsiya batalyonida komandir otryad bo'lib ishlagan. Aytmoqchi, men hech qandaydir tasodifdan billa bo'lib qolgan. Lekin men buni oldindan tanimaganman ham, bilmaganman ham, qarindoshiman emas, tanishiman bo'lmagan. Qarang, onamni qo'yib gapiraman, lekin men ularni tanimayman. Tohir Mustafaqulov tergovni chalg'itishga har qancha urinmasin, uning Ahmad bilan ko'p yillardan beri juda yaqin aloqada bo'lib kelayotganini tasdiqlaydigan rad etib bo'lmas dalillar mavjud. Ha, kechagina Ahmadga yaqinligidan faxrlanib yurgan bu kimsa uning qilmishlari fosh bo'layotgan pallada undan tonib turishidan ajablanmasa ham bo'ladi. Shundan ham bilsa bo'ladiki, qo'shtirnoq ichidagi saxovat peshaning atrofida yolg'onni suvda ichadigan qalloblar jam bo'lgan. Bel og'rimasdan topilgan pullarni Ahmad Tursunboyev qayerlarga sarflagan? Uning o'tgan yil noyabr oyida o'tkazgan sunnat to'yi odamlar orasida ancha shov-shuv bo'lgan. Hisobsiz pullar ko'kka sovrilgan bazm kechasida mashhur san'atkorlar yangi boyning xizmatida bo'ladi.
sanatkarlar kuvvet, hangisinde unumlu faydalanışımız gerek? Ustazade sanatkarımız ki gelirler. Mana bu yangi qurilayotgan bir necha milliard sarflangan qasr ham Ahmadga tegishli. Pul nimalarga qodir demaysiz? Atiga bir necha oyda qat ko'targan bu imoratga mahalliy aholi Ahmadboyning villasi deb nom bergan. Qimmatbaho mashinalarning ishqibozi bo'lgan Ahmad Tursunboyev bir nechta ana shunday avtomashinalar sohibi ekani ham ko'pchilikka ma'lum. U bunday avtomashinalarda savlat to'kib o'zini ko'z-ko'z qilib yurishni ham xush ko'rgan. Bir necha 100 ming dollar turadigan Cadillac Escalade'da shahar ko'chalarini kezish zavqli yumush. Bosh qoramol boqishga mo'ljallangan ferma 2016-yilning mart oyidan ishlay boshlagan va unga 645 ta nasldor buqa olib kelingan. Ahmad Tursunboyev shu yil Chinoz tumanining Eshonobod qishloq fuqarolar yig'inida joylashgan Qojakind chorva va naslchilik fermasini sotib oladi. Bu yerda 2000 chorva moli boqishga mo'ljallangan fermani qura boshlaydi. Kelgusida esa 10 mingga yaqin qoramol parvarishiga mo'ljallangan ferma qurish maqsadida katta hududda tuproq tekislash ishlarini boshlab yuboradi. Hashamatli uylar, saf tortib turgan qo'sha-qo'sha qimmatbaho avtomashinalar, ming-minglab chorva mollari boqishga mo'ljallangan ferma. Nahotki molini, uyini sotib yoki to'y qilaman, uy quraman deb misqollab yiqqan sarmoyasini qo'sh qo'llab topshirayotgan odamlar bu dabdaba yu hashamatlarning bari Ahmad Tursunboyevning peshona teri evaziga emas, o'zlarining puli hisobiga bunyod bo'layotganini anglab yetmagan bo'lsa, odam shuncha ham go'l bo'lib aqlidan ayriladimi? Axir tekin qishloq faqat qopqonda bo'lishini hammamiz yaxshi bilamiz-ku. Ahmad Tursunboyev aholidan avtomashina va qimmatbaho buyumlarni qabul qilar ekan, ularning hech birini huquqiy jihatdan rasmiylashtirmasdan, shunchaki o'zining ish daftarlariga qayd etish bilan kifoyalanadi. Kirim-chiqim hisob-kitobi yuritilmagan, palapartish ish tutilgan, masalan, Ahmadning na o'zi, na uning qo'l ostidagilar qancha odamdan qancha miqdorda pul olingani, kirim va chiqimning bir-biriga mutanosibligi xususida hatto bosh qotirib ham ko'rmagan. Bir so'z bilan aytganda, hisobsiz mol dunyo oqib kelavergan, avval pul berganlarga esa oqibati o'ylanmasdan ikki hissa qilib qaytarilavergan. Shu tariqa tubsiz jarlik paydo bo'lgan. Bugun bu jarlik pul berganlarni ham, pul olganlarni ham o'z komiga tortmoqda. Keling, shu o'rinda bunday faoliyat turining oqibatlarini oydinlashtirishga harakat qilsak. Bu kabi o'yinlardan kim naf ko'radi-yu, kim jabr ko'radi? E'tibor bersak, moliyaviy piramidalarga pul tikadigan insonlar o'ylashadiki, bu holat butun umr davom etishi mumkin deb. Odamlar daromadni ko'radi, kelgusida qancha ko'p daromad olishini. Lekin daromadni nima hisobidan bo'layapti, uni tagidagi ilmoqni ko'rmaydi. Oddiy aholi bunga ishonib, o'zini jar yoqasiga olib kelganini ko'rish. Yuqorida keltirilgan dalillardan shu narsa oydinlashadiki, Ahmad Tursunboyev o'z atrofida katta uyushgan jinoiy xalqqa xos qilgan. Tergov surishtiruv jarayonida unga aloqador firibgarlik ko'lami naqadar katta ekani tobora ayon bo'lib boryapti. Dars o'taman. Halol bo'linglar, yaxshi o'qinglar, bitta o'quvchi aytadi. Ustoz, o'qib deyavermang. Ming so'ming bo'lsa Ahmad bayga berib qo'ysang, yeb yetasan. Palonchani qarang, uy qurib oldi. To'lanchani qarang, katta uy minib oldi degan so'zlarni hozir 5-6 sinf o'quvchilari aytayapti. Ularni hozir o'qish, mehnat qilish qiziqtirmay qo'ydi. Mana shu Ahmad boyning dastidan. Kimni ayblaymanda men? Birinchidan vijdonsiz mansabxo'r shaxslarni ayblayman. Mana hokim hamma aytayapti. IB ishchilar bo'limi shu kungacha shularni tekshirmadi-ku, nega tekshirmadi? Masalan, oddiy xalq dehqonani aytdim pirajka sotsa,
Salıq yugurup geladı. Nega sota yapsan dep. Nega endi Ahmet Bey'i hiç kim ushlamadı? Şu payt geçe. Eğer şu payt geçe onu toxtatken de şunca halk qaqshab qolmasdi. Haqli savol tug'ilishi tabiiy. U yillar davomida shuncha kirdikorliklar qilgan ekan. Shu paytga qadar nega unga nisbatan hech qanday chora ko'rilmadi yoki faoliyati taftish qilinmadi? E'tiborli tomoni shundaki, Ahmad Tursunboyevdan naf ko'rayotgan mahalliy amaldorlar, huquq-tartibot organi vakillari uning bu ishlariga panja ortidan qarab kelgan. Yegan og'iz uyalar deganlardek, ular Ahmad Boyni fosh qilish o'rniga jinoiy sheriklik qilib kelgani tergov surishtiruv jarayonida aniqlanyapti. Katta-katta lavozimdagi odamlar unga abonen bo'lgan deb o'zi maqtardi. O'zi yetardi, ana kassadagilar ham yetardi, ana hokim keldi yoki militsiya keldi yoki anaqa keldi deb kassadagilar maqtanib o'tirishar. Katta-katta artistlar Mirza deyilardi, Sherali deyilardi. Mashhur-mashhur ana savremen artistlar deyitardi. Katta lavozimdagi odamlar deyitishardi. Ular qo'yish abonent bo'lishdi deyishardi. Bittasi 300 ming qo'ydi, bittasi 400 ming qo'ydi. Bittasi unaqa qo'ydi deb degan gaplar bo'lardi. Endi hokimiyatda hokim bir narsalarni gapirishardi. Telefonda endi nima aloqada gaplashishni bilmasdim. 2 marta, 3 marta sezdim hokim bo'ladi deb gaplashgan. Mansab vakolatini suiiste'mol qilib Ahmad Tursunboyevning noqonuniy faoliyatiga rahnamolik qilib kelgan mansabdor shaxslarning xatti-harakatlariga tergov jarayonida tegishli huquqiy baho beriladi. Bugun pulidan, molidan ayrilganlar bir necha 10 ming kishi bo'lsa, bu firibgarlikka o'z vaqtida chek qo'yilmaganda jabrlanganlar soni bundan ham ko'proq bo'lishi muqarrar. Shuncha aholidan men uzrimni so'rayman. Qilgan ishimga pushaymanman. Bir qator qonun buzarliklarini sodir etgan Ahmad Tursunboyev va uning jinoiy sheriklariga nisbatan Jinoyat kodeksining bir nechta moddalariga asosan jinoyat ishi qo'zg'atilgan va surishtiruv tergov ishlari davom etmoqda. Albatta, Ahmad Tursunboyev va uning sheriklari qilmishi uchun qonuniy jazo oladi. Lekin aldanganlar, jabrlanganlarchi? Ular uchun bu bir achchiq saboq bo'ldi. Ushbu ko'rsatuvni namoyish etishdan maqsadimiz ham odamlarni ogohlikka chorlash, hayotga ochiq ko'z bilan qarashga undashdir. Toki oson pul topish, mehnatsiz bir zumda boyib qolish istagida, orzusida yuradigan insonlar oramizda bor ekan, ular bu kabi firibgarlar tuzog'iga tushib qolmasin, tegishli xulosa saboq chiqarsin.